hammaga salom do'stlar sizlar bilan Private maniya kanali bugungi videomizda biz sizlar bilan internetda sarmoyasiz pul ishlash haqida gaplashib o'tamiz demak videoni boshlashdan oldin youtube kanalimizdagi mana mana shu videoyimizda aytib o'tgan oddiy konkursimiz g'olibini aniqlab olamiz buning uchun videomiz silkasini kopirovat qilib biz randдомный programmamizga o'tamiz mana o'tganimizdan keyin bu yoqqa videomiz ssilkasini joylab fet ontin tugmasini bossak bizarga kommentariyalarimizni загрузка qilib chiqarib beradi va hozirda biz aniqlaydigan g'olibimiz bizlardan ellik rubl yuti ldar buning uchun pika viner tugmasini ustiga bir marta bosamiz ko'rishinglar mumkin bizani bugungi konkursimiz g'olibi sancho free fire degan obunachimiz bo'ldilar sizni yutganingiz bilan tabriklaymiz yutuq olish uchun bizga telegram orqali aloqaga chiqsangiz biz sizga yutuq' otashab beramiz demak ko'rib turganinglardek youtubeda xuddi shunaqa mani ko'rib sarmoyasiz konkursda ishtirok etib sizlar ham pul yutuq'larn yutamoqchi bo'lsanglar xuddi shu ko'rib turgan videoinglarda ham konkurs bor konkursda qatnashish uchun youtube kanalimizga obuna bo'lgan bo'lishingiz kerak va shu videoga like bosgan bo'lishingiz kerak va kommentariya yozishingiz kerak demak hammaga omad Biz videoga qaytamiz sizlar tayyor bo'lsangiz, biz videoni boshlaymiz mana ko'rib turganinglardek bizlarni bugungi video obzorimizda yangicha hamster kombat ya'ni bu saytni nomi boms combat deb nomlanadi bunda ham xuddi hamster hamsterkombatga o'xshab pulli ishlashimiz mukin hozir sizlarga to'liq ma'lumot berib o'taman demak sizlar yangi kirganinlarda birinchi bo'lib registratsiyadan o'tishni so'raydi ham man registratsiyadan o'tib o'ldim bundagi profildan chiqib bo'lmas ekn o'ng taraf mana man bu yoqq sizlarga registratsiyadan o'tayotganinglarda qanaqa oyna ochilishini ko'rsatib o'taman ya'ni birinchi qatorga uzer ikkinchi qatorga email uchinchi qatorga parol yozib osongina registratsiyadan o'tib olishimiz mumkin keyin bizarga xuddi shunaqa oyna ochiladi ko'rib turganinglardek bizani personajni ekranga chiqarib qo'ygan har yigirma to'rt soatda kirib bir marta bosib mana bu yoqdan boms tokenini ishlasak bo'lar ekan buning uchun mana mana shu dumloqni ustiga bir marta bossak bizga o'n token balansimizga beriladi man olib bo'ldim endi rovnо yigirma uch soatdan keyin kirib yana xuddi shu tariqa o'n boms tokenini ishlab borsam bo'ladi aytib o'tganimdek bu saytdan biz sarmoyasiz pullar ishlaymiz va shu qiziq sayt ekan hozir sizlarga полный ma'lumot berib o'taman demak pastda de beshta bo'lim bor dabicha bo'limi orqali bizar har xil kartalar sotib olishimiz mumkin bu orqali bizlar pribil cmizni oshirib borishimiz mumkin ko'rib turganinglardek hot dokga bizlar mingta monetaga olsak bo'lar ekan ustiga bir marta bosak bizlaga xuddi shunaqa qoyn ochladi купит tugmasini bosib xuddi hamster kombatdegi biza pulni ishlasak bo'ladi endi ko'rib turganinglardek moneta в час uch bo'ldi endi avtomatik tarzda bizlarga uch monetadan myning qilib pulni ishlab berib turadi xuddi shu tariqa o'zinglar yoqqa kartalarni kuchaytirib yana прибыль частlarni oshirib borishinglar mumkin bu yoqda mana ko'proq moneta beradigan ya'ni прибыль час beradigan monetalarni ko'rib bosanglar bo'ladi demak bizlada uchinchi bo'limi druziya bo'limi bu bo'lim orqali sizlar saytga do'stinglani chaqirib yana plus daromad olsanglar bo'ladi har bitta chaqirgan do'stingar uchun sayt bizlarga 1000 moneta bonus tariqasida beradi сsilkamizni mana пригласить druga tugmasini bosib olishimiz mumkin demak 4 bo'limi quest bo'limi bu bolima orqali, bacara, bo'lim orqali biz zadaniyalar lar bajarib pulni ishlashimiz mumkin ko'rib turganingizda еждедневный bonus bo'limi bor ustiga bir marta bosib har kuni biza yana bonus monetalar olishimiz mumkin Buning uchun получить bonus tugmasini bossak, moneta зачисление degan yozuv chiqadi va pitichka yozuv chiqib qoldi ежедневная pokupka паков bo'limi ham bor bundan ham sizlar yana bonuslar olishingiz mumkin перейти выполнение tugmasini bossak, bizga xuddi shunaqa oyna ochiladi keli kvest bo'limini ko'rib o'tamiz pastda har xil zadaniyalar bor telegram kanallariga guruhlariga obuna bo'lsanglar har xil bonuslar bor bemalol o'qib chiqishinglar mumkin telegram kanallariga qanaqa qilib obuna bo'lamiz desanglar buyoqda mana novosti kanal telegram chat telegram botlari bor xohlasanglar agar kengroq ma'lumot olmoqchi bo'lsanglar как играть правила bo'limlari orqali qanaqa qilib pul ishlanadi shular haqida ma'lumot olishinglar mumkin endi oxirgisia finans bo'limi bu bo'lim orqali biza har xil ko'rib turganinglardek paklar sotib olishimiz mumkin bu yoqda paklar nima qilib berishini hali aniq bilmayman bu yoqda qvest bo'limidan bonus oli uchun kerak bo'ladi manimcha agar sizlar to'liqroq ma'lumot bilmoqchi bo'lsanglar aytib o'tganimdek как играть bo'limidan bemalol o'qib chiqishinglar mumkin bu buyoqda narxlarni yozib qo'ygan endi bu saytdan ishlagan monetalarimizni qanaqa qilib chiqarib olamiz desanglar buning uchun mana tepada kashлеk bo'limi turibdi shuni ustiga bir marta bosib sizlar ko'rishinglar mumkin bitkoinga efiriumga tonga va udt t yigirmaga pullarni yechib olishimiz mumkin bu saytdan qachondir listing bo'lishini kutib o'tirishimiz shart emas сразу ishlagan tokenlarimizni bizla продать qilib har xil kriptovalyutalarga alishtirib biza pullarni chiqarib olsak bo'ladi o'zimizni internet demak ishlagan tokenlarimizni qaqa qilib alishtiramiz desanlr buning uchun продать tugmasini bossak bizga xuddi shunaqa oyna ochiladi misol uchun bir dollar hozirda mana mana shunaqa summa bo'layotgn ekan bir ming uch yuz o'ttiz besh token yig'sanglar bir dolagateng bo'lar ekan agar o'n uch ming yig'sak bizar o'n dollar ishlagan bo'lamiz keyin bu yoqdan продать tugmasini bosib biza o'zimizni tokenlarimizni сразу udtg o'tqazib yechib olsak bo'ladi buning uchun mana вывeсти tugmalari bor xohlaganimizi ustiga bir marta bosib biza pullarni yechib olishimiz mumkin ko'rib turganinglardek tronga tezerga bitkoinga ton oinga bu yoqda mana peyr ham bor ekan peyerga ham pullarni yechishimiz mumkin xohlasanglar ruskiy kartalarga ham pullarni yetsanglar bo'ladi aytib o'tganimdek sayt вообще interesni kirib bemalol sizlar ham sarmoyasiz pulni ishlashinglar mumkin keyin bu yoqda yana bitta qiziq tomoni akkaunt bo'limi bor bu yoqqa o'tsak tepada bizaga arena berib qo'ygan buni ham sizlarga o'ynashni tavsiya etaman mashq qilib ustiga bir marta bossak xuddi shunaqa o'yin ochladi bu yoqdan vboyu tugmasini bosib bizlar jang qilishimiz mumkin har bitta urganimizga bizlarga yana plyus monetalar berib borish kerak mana ko'rib turganinglardek go tugmasi yondi xuddi shu tariqa biza mana bu yoqdan yana moneta ishlab borishimiz mumkin bu yoqda statistikasini ko'rib borsak bo'ladi uудача bir ikkalamizda ham здоровый yuz ekan o'ntadan атака berib borar ekan bu yoqda mana mani враagimni ko'rib borishiglar mumkin bu yoqda mana uzer namimni chiqarib qo'ygan xuddi shu tariqa sizlar ham o'ynashinglar mumkin hozir ko'rib turganinglardek man yutqizib qo'ydim xuddi shu tariqa mana играть нова tugmasini bosib yana biza o'ynashimiz mumkin ko'rib turganinglardek tepada yana beshta bo'limlari bor bu yoqda mana ikkinchi bo'limiga bossak konkursda ishtirok etishimiz mumkin qanchadu ham biletimiz bo'lsa birinchi o'ringa oltmish foiz o't fonda berar ekan ya'ni fond oбщий yig'ilgan summadan oltmish foizni beradi uchta o'rin bor ekan foizlarini ko'rib borishinglar mumkin keyingisi bizlada kaliso fortuna bo'limi bu bo'lim orqali bizlar xohlagan kriptovalyutamizni yutib olishimiz mumkin hozir manda noltta papitka bor ekan bitta papitka bo'lgandan keyin go tugmasini bosib biza yana moneta yoki kriptovalyuta yutib olishimiz mumkin oxirgisidagi bo'limi bu nastroyka bo'limi bu bo'lim orqali sizlar o'zinglarni profilinglarni настройка qilsanglar bo'ladi xohasanglar двухэт автkatr qo'yib qo'yishinglar mumkin parolinglarni o'zgartirishinglar mumkin bu yoqda telegraminglarni privyazka qilib qo'yishinglar ham mumkin endi bizda to'rtinchi bo'lim buni hozir ko'rsatib o'taman ustiga bir marta bossak bizada bu yoqda еждедневний kombo bo'limi bor bu bo'limdan ham bizar kombolarni topib borsak kunlik daromadlar ya'ni bonuslar olib borishimiz mumkin agar biza topsangiz srazi telegram kanalimizga tashib qo'yamiz kunlik kombolarni telegram kanalimizdan ko'rib borishinglar mumkin demak biza qanaqa qilib o'zimizni personajimizni kuchaytiramiz desanglar buning uchun mana mana shu qilichni ustiga bir marta bossak bizaga magazin degan yozuv chiqadi mana magazin arena bo'limiga kirib biza har xil bu yoqdan o'zimizni personajimizni kuchaytirib borishimiz mumkin narxlarini mana bu yoqdan ko'rib borishinglar demak akkaunt bo'limiga o'tamiz bu yoqda ham xuddi hamster kombatdagi bust bo'limi bor bu bo'limdan bizlar o'zimizni pribilь chaslarimizni ko'tarib borishimiz mumkin ya'ni multitap bor bu yigirma ming moneta bo'lara ekan energiya bor bu ikki yuz ming moneta turar ekan bu bizlarga monetamizni yigirma to'rt soatda emas olti soatda o'n ikki soatda olishimizga yordam beradi buni ham olib qo'yishinglarni tavsiya etaman xuddi shu tariqa sizlar ham bu saytdan pulni ishlasanglar bo'ladi asosiysi sarmoyasiz manimcha bu sayt долгосрочный bo'ladi bizlaga ancha ishlab berishi kerak man sizlarga bu sayt haqida ham tez tez video obzorlar qilib chiqarish harakat qilaman bu birinchisi emas demak xohlasanglar sizlar ham kirib pul ishlashinglar mumkin xohlamasanglar yo'q buni hammasi o'zinglarga bog'liq mana ko'rib turganinglardek bugungi videoyimiz shulardan iborat edi agar kimga bu sayt qiziq bo'lsa sayt va описани kommentariyada bo'ladi o'tib sizlar ham bemalol pul ishlashinglar mumkin demak videoni boshida aytib o'tganimdek bu videoda ham konkurs bor konkurs shartlarini ham videoni boshida aytib o'tganman bemalol o'tib ko'rib sizlar ham pul yutuqlarini yutb olsanglar bo'ladi demak hammaga omad keyingi videolarda ko'rishguncha xayr sog' salomat bo'linglar